23 qism ruhiy tushkunlik sabablari tushkunlikning asosiy sababi din diyonatdan uzoqlik imon zaifligidir zero din insonni tarbiyalaydi ruhan komillikka boshlaydi ikki dunyo saodatiga yo'llaydi banda allohga tavakkal qilmasa parvardigoriga suyanmasa ojiz notavon bo'lib qoladi zero dunyo hayoti shu qadar murakkabki bunda biz oliy zotning madadiga qudratli Allohning qo'llab quvvatlashiga juda ham muhtojmiz allohga tavakkal qilarkanmiz zinhor o'zimizni yolg'iz his etmaymiz har damda Alloh biz bilan ekanini bizga yordam berishini qalbdan sezib turamiz mana shu ishonch bizga ruhiy dalda beradi ko'nglimizni ko'taradi kunlikning sabablaridan biri maqsadsiz yashash bekorchilik hayotda aniq maqsadi yo'q odam hech narsaga intilmaydi hech qanday mas'uliyatni his qilmaydi uning o'ziga ishonchi ham g'ayrat shijoati ham bo'lmaydi bunday kimsani tushkun kayfiyat mag'lub etadi xalqda bekorchidan xudo bezor degan naql bor kun bo'yi foydasiz ishlar bilan vaqtini o'tkazadigan na o'ziga na jamiyatga nafi tegmaydigan kimsaning hayotda umidi ham orzu maqsadlari ham bo'lmaydi tabiiyki bunday odam ruhan zaif sanaladi hozirgi kunda tushkunlik dardi ildiz otishiga kitob o'qimaslik ham sabab bo'lmoqda nazarimizda atrofga qarasangiz ko'pchilik televizor ko'rish

kasallik tushkunlik sabablaridan biri Bandagi yetadigan dard og'riq turli shikastlar sinov imtihondir bu bilan bandaning gunohlari yuviladi martabasi ko'tariladi banda og'riqni mana shunday qarshi olishi kerak mo'min kishi illatlarga qarshi kurashishga harakat qiladi dardini elga dasturxon qilish holidan shikoyat etib taqdirdan nolish allohga xush kelmaydi hozirgi zamon tibbiyotida ham bemor o'zini ruhan tetik his qilishi uning oyoqqa turishida katta ahamiyatga egaligi ta'kidlanmoqda demak kasal qarzdor yoki ishi yurishmayotgan odam ollohga yanada qattiqroq bog'lanib ibodatda zikr duo salovat istig'forda bardavom bo'lsa muvaffaqiyatsizlikdan qutulib yorug' kunlarga yetadi qo'li kaltalik ham odamlarni depressiya sari yetaklamoqda kimdir farovon hayotni orzu qilib niyatiga yetolmagani yana kimdir qo'sha qo'sha imorat qura olmagani uchun siqilishi mumkin ammo bundan xafa bo'lish to'g'ri emas zero bandaning martabasi boy kambag'alligi kiygan libosi qurgan imoratlar bilan o'lchanmaydi qo'li kaltaligi uchun tushkunlikka tushayotgan odam manaman degan boyvachchalarning ko'pi ba haqiqiy baxtga erisha olmayotganiga, xotirjam yasha olmayotganiga ibrat ko'zi bilan qarasin insonning tan joni sog'mi oilasi uy joyi yeyishga bir burda noni bormi shukr qilib yashasin banda oxiratini o'ylab tashvish cheksa mayli edi ammo u ko'pincha qanoatsizlik qilib bo'lar bo'lmas hayollarga boraveradi keyinchalik tirikchiligim nima bo'ladi deb o'ziga muammolar sotib oladi to'g'ri farzandlar tashvishi bilan yashash kelajakda qilinadigan xayrli ishlarni rejalashtirish kerak biroq o'ziga bog'liq bo'lmagan holda sababsiz tashvishlanaverish ham to'g'ri emas rizq ollohdan farzandlarimiz nabiralarimiz rizqini olloh yetkazadi ko'ngilni xotirjam qilaylik azizlar buning o'rniga farzandlarimiz tarbiyasini iymon e'tiqodli odobli bo'lib voyaga yetishlarini o'ylasak maqsadga muvofiq bo'ladi dunyoga mukkadan ketish o'tkinchi xoy havaslar ortidan quvish depressiyaning eng asosiy sabablaridan biri faqat moddiy narsalarni o'ylagan ovqat yeyish nafsni qondirish orzuyiga yetish dardi bilan yashagan odam ma'nan so'qir bo'lib qoladi xudbinlik orzu havaslarni o'zgalar manfaatidan ustun qo'yish manmanlik shuhratparastlik qalbni o'ldiradi kishi mana shunday hayot kechirsa shohona dasturxon ustida o'tirsayam tushkunlikka tushaveradi faqat moddiyat falsafasi bilan yashash odamni shunday abgor holga soladi mana masalan g'arbliklar hayotiga bir qur nazar solaylik ularda tushkunlik hayotidan nolish turmushida lazzat yetmaslik kabi jihatlar yaqqol ko'zga tashlanadi sirtdan qaralsa hayoti shohona yegani oldida yemagani ketida ammo shuncha farovonlikka qaramay xotirjam emaslar huzur xalovatlari yo'q ularning ruhiy tushkunlikning yana bir sababi xudbinlik o'zim bo'lay qabilida ish tutgan odamning biri ikki bo'lmaydi xudbin kimsa o'zi bilan o'zi ovora bo'lib yuraveradi uning uchun odamlar qiziqishi el yurt manfaati zig'ircha ahamiyatga ega emas bunday kimsalar jamiyat daraxti ildiziga tushgan qurtlardir tushkunlikdan chiqish uchun odamlarga yaqin bo'lish ularga yaxshi muomala qilish qo'lidan kelganicha ezgulik ulashish kerak shunda qalb ochiladi dil yayraydi inson o'zini ruhan yengil his qiladi ziyoviddin rahimning baxtli hayot sari kitobidan